O'simlik dondurlari deyarli barcha o'simliklarning hayot manbasi hisoblanadi. Shu sababli ham har bir dona urug' o'zining o'sishi uchun kerakli bo'lgan foydali mikroelementlarni o'z ichiga oladi. Biz donli urug'larni iste'mol qilganimizda aynan o'sha foydali, oson hazm bo'ladigan mikroelementlarni qabul qilgan bo'lamiz. Barcha donli o'simliklar ichida esa eng boy tarkibga ega bo'lgani bu oshqovoq urug'idir. Oshqovoq urug'ini kuniga yesangiz, kelib chiqishi mumkin bo'lgan ko'plab kasalliklarning oldini olgan bo'lasiz. Ular orasida shamollash, xolesterin dog'lari va taloq bezining yallig'lanishi kabi kasalliklar bor. Oshqovoq urug'ida ayollarga menopauza davrida muhim bo'lgan omega-3 kislotalari, saraton kasalligi kelib chiqishiga qarshi xizmat qiladigan aminokislotalar hamda rux, kalsiy, selen, kaliy kabi mikroelementlar va deyarli barcha guruh vitaminlari mavjud. Oshqovoq urug'ini tabiiy asal bilan iste'mol qilish orqali juda ham mazali, oziqlantiruvchi va foydali nonushtaga ega bo'lasiz. Ushbu videoni oxirigacha tomosha qilsangiz, 10 kun davomida oshqovoq urug'larini iste'mol qilish kabi tajriba natijalarini bilib olasiz. Shu o'rinda kanalga obuna bo'lishni ham tavsiya qilamiz. Shunda siz sog'ligingiz uchun kerakli tavsiyalarni o'tkazib yubormaysiz. Demak, boshladik. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Birinchidan, immunitet tiklanadi. Hammaga ma'lumki, shamollash davrida ko'proq suyuqlik ichish tavsiya qilinadi. Masalan, issiq choy bilan asalni. Siz ham undan foydalaning. Kasallikning ilk paytida asalga oshqovoq urug'ini maydalab solib, foydali jihatini yanada kuchaytiring. Asal qadimdan quvvatni oshiruvchi mahsulot hisoblangan. Sababi unda 40 ga yaqin mikroelementlar va vitaminlar kompleksi mavjud. Kasallikning oldini olishda asal tarkibidagi antioksidantlar, shuningdek askorbin kislotasi ko'mak beradi. Ichakning patogen mikroflorasi bilan fitonsidlar kurashadi. Asalning bakteriyalarga qarshi kurashuvchanligi ham qadimdan ma'lum. Asalni teridagi yaralarga surishgan va xastalik davrida iste'mol qilishgan. Ikkinchidan, rux moddasining yetishmovchiligi qoplanadi. Oshqovoq urug'i tarkibida rux moddasi yuqoriligi bilan rekordchi 5-talikdan o'rin olgan. Olimlar ancha avval rux moddasini virus kasalliklariga qarshi kurashishda va immunitet tiklanish tizimiga ijobiy ta'sir ko'rsatishini isbotlashgan. Qiziqarli haqiqat shuki, ovqatlanish tartibi buzilishidan kelib chiqadigan rux moddasining yetishmovchiligi dunyoning yarim aholisida, ayniqsa rivojlanayotgan davlatlarda kuzatilgan. Uchinchidan, qondagi xolesterin miqdori kamayadi. Negadir ko'plab odamlar o'simlik yog'i xolesterin miqdorini oshiradi deb o'ylaydi. Aslida esa bunday holat faqatgina yog'li go'shtni aynan shu yog'da qovurib, doimiy iste'mol qilish natijasidan yuzaga kelishi mumkin. Ba'zi bir ishbilarmonlar hattoki yog' idishlariga xolesterinsiz degan yozuvni joylashtirishadi. Aslida bu yozuvning umuman keragi yo'q. Sababi o'simlik yog'laridan ayniqsa oshqovoq urug'i yog'i hamda pista moylari qondagi xolesterinni kamaytiradi. Oshqovoq urug'i tarkibida baliq yog'idagi kabi qimmatli omega-3 kislotalari mavjud. Ular lipid almashinuvini normallashtiradi. Bu esa tomirlarda xolesterinli tugunlar paydo bo'lishining oldini oladi. 4-chidan, qon tomirlari holati yaxshilanadi. Oshqovoq urug'i kalsiy kanallarini to'sish vazifasini o'tashi isbotlangan. Ya'ni u qon tomirlarini tonusga keltiradi, elastikligini oshiradi, yuqori qon bosimida yordam beradi. Shu sababli oshqovoq urug'ini asal bilan har kuni iste'mol qilish yurak qon tomir tizimi uchun katta foyda keltiradi. 5-chidan, nerv tolalari tiklanadi. Bunda kayfiyat ham ko'tarinki bo'ladi. Oshqovoq urug'ida triptofan deb nomlanuvchi yana bir betakror aminokislota bor. U organizmga tushganida serotonin, ya'ni baxt gormonini ishlab chiqaradi. Shuningdek, nerv tolalarini yaxshilaydigan melatoninni ham hosil qiladi. 6-chidan, oshqozon ichak faoliyati yaxshilanadi. Asal yallig'lanishning oldini olish xususiyatiga ega bo'lib, ichak mikroflorasini tinchlantiradi. Oshqovoq urug'i esa ozuqa to'qimalariga boy bo'lib, ular o'z o'rnida ichakni oziqlantiruvchi va zaharli moddalarni haydovchi hisoblanadi. Oshqovoq urug'ining kaloriyasi baland bo'lganligi sababli, uni nonushtaga iste'mol qilinganda organizm kerakli moddalar bilan to'yinadi. Aytgancha, oshqovoq urug'ining ichak gijjalarini tushirish xususiyati haqida ham bilsangiz kerak. Olimlar buni eksperimentlar orqali isbotlashgan va hamon izlanishda davom etishmoqda. Ularning taxminicha, buni ko'p miqdordagi tanin moddasi ta'minlaydi.
7-dan uyqusizlik muammosi yo'qoladi. Oshqovoq urug'larini iste'mol qilish orqali uyqu yaxshilanganini his etasiz. Tez va yengil uxlaydigan bo'lib qolasiz. Tongda esa zavq va shavqqa to'lib uyg'onasiz. Ma'lumotlarga ko'ra, melatonin sintezida triptofan va serotonin ishtirok etadi. Bu gormon nerv tizimini tartibga solib, tabiiy bioritmni bir maromda ushlab turadi. Asalda esa fruktoza va glyukoza mavjud. Ular glikogen hosil bo'lishida ishtirok etadi. O'z navbatida glikogen tinch uyqu va uning davomiyligi uchun kerak. Bundan tashqari glyukoza miyani quvvatlantirishini ham unutmasligimiz kerak. 8-dan ayollar sog'ligi uchun ham foydali. Oshqovoq va asal aralashmasi tarkibida fitoestrogen ko'p. U esa ayollarga estrogen gormoni kabi ta'sir qiladi. Bu gormonning yetishmasligi ayollarda menopauza paytida holsizlik yoki qizib ketishni, hattoki saraton o'simtasini vujudga keltirishi mumkin. Fitoestrogen esa bu muammolarni a'lo darajada bartaraf etadi. Nojo'ya ta'sirlari. Oshqovoq urug'ining asal bilan aralashmasi juda shifobaxsh bo'lishiga qaramay, uni iste'mol qilishda taqiqlanadigan holatlar ham mavjud. Shifokorlar uni o't pufagidan safro ko'p ajraladigan odamlarga va ichak diareyasiga tez-tez duchor bo'ladiganlarga ham ko'p miqdorda iste'mol qilishni tavsiya qilishmaydi. Qovoq urug'lari yoki asalga allergiyasi borlarga ham taqiqlanadi. Sizchi, oshqovoq urug'ini taomnomangizda ishlatasizmi? Uni qay tarzda qo'llaysiz? Buni albatta yozib qoldiring. Videomiz manzur kelgan bo'lsa, uni yaqinlaringiz bilan bo'lishing va kanalimizni kuzatishda davom eting. Biz esa sog'lik uchun foydali bo'lgan ma'lumotlarni tayyorlashda davom etamiz. Agarda bizning video 10 000 ta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tibor ingiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.